Bu chiqib dedingda? Demak, safarga chiquvchilar bu videoni ko'rishga majbursizlar. Sababi safarga chiqqanimizda bizga nima kerak bo'ladi? Chamadon kerak bo'ladi. Hozirlarga chamadonni boshqa joylarda 600 ming, 700 ming sotilgan chamadonlarni 350 minglik joyini obzor qilib beraman. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab 25 ming, 27 mingga Lubuy viloyati sentriga yetib boradi. Demak, birinchi obzorlarimizda chamadonlardan boshladik. Qaranglar. Bu chamadon mana ustiga chiqsam ham hech narsa taqmaydi. Mana juda baquvvat, sifati zo'r ishlangan, mana ursa ham mana hech narsa qilmaydi. Sifati zo'ri, bunga qancha ko'p yuk yuklasanglar ham yengil harakatlanadi, sizlarga og'irligi bilinmaydi. Buni har xil rasvetkasi bor. Buni narxi 350 ming so'm, bundan kichkinrog'i bor 300 ming so'm, undan kichkinasi bor 200 ming so'm. Bu faqat MM Shop'da, manzil Sergeli Golden Lab 2-chi etajda. Hozir bo'lsa, kiyim kechaklar bilan sizlarni tanishtiramiz. Ketdik. O'rtalar kirib kelishingizdan juda ham zamonaviy uslubda o'rangan opa singillarimiz uchun ham, o'ramagan opa singillarimiz uchun ham juda ham chiroyli vibrlarni ko'rsanglar bo'ladi. Sifatiga gap bo'lish mumkin emas va boshqa joylarda anchagina arzon narxda chiqarilgan. Shuni buni olasizlar, Dubayga qarab ketaverasizlar. Qaranglar o'rtalar. Sertifikatli hozir kiyimlar moda bo'ldi bilsanglar, hamma joyda sertifikatlar, shunaqa chiroyli sertifikatli duvoyamizga kelibdi. Ranglari bor ekan, narxlarini profilni belgilab qo'yamiz, o'tib narxlar bilan tanishib chiqsanglar bo'ladi. Rostakasiga arzon o'rtalar boshqa joylarda. Buni narxi 200 ming so'm buni narxi. Va o'rtalar yana kirib kelishingizdan chiroyli rubashkalar, koftichkalar sizni kutib oladi. Mana qaranglar, sifatlari rostakasiga yaxshi. Ba'zi rubashkalarimizdan ichida mayichkalari bor, ba'zilari o'zi shunday chiqarilgan. Ularni yubkalarga, shimlarga moslab chiroyli qilib look yaratib olsangiz bo'ladi. Qaranglar, bunaqa karotki futbolkalarimiz, amerikankalarimizdan ham kelibdi. Bular ham sertifikatli, undan tashqari yana rasvetkalari ko'pgina, narxlari arzon chiqazilgan o'rtajonlar. Bular narxlari necha pulida? 100 mingdan ekan. 100 mingga o'rtalar bunaqa sifatlisini realni gap ololmaysizlar, chunki ba'zi joylarda bor, bundan arzoni bor. Menga kim yozilgan ekanki 100 ming. Lekin bunaqa yaxshi sifatga egasi yo'q o'rtalar. Ba'zi birlarini olasizlar arzonroq narxda, yuganingizdan keyin sifati o'chib, g'alati bo'lib qoladi. Undan ko'ra ozgina pul qo'shib, eng sifatlisini olsanglar, mazza qilib baraka topib ketasiz. Misol uchun buni dastavga qildirtirsanglar, atiga 20 ming so'mga Lubuy viloyatiga yetib boradi. Misol uchun Urganchga ham, Samarqandga ham, Buxoroga ham, Andijon, Namanganga ham atiga 20 ming so'mga yetib boradi. Buni yoniga yana 2 ta 3 ta qo'shsanglar ham 20 ming so'mga yetib boradi. Sababi 1 kilogrammi 20 ming so'm, undan keyingi kilolariga 7 ming so'mdan qo'shiladi. O'rtalar, shunaqa chiroyli duvoykalarimizga ahamiyat qaratamiz. Xohlasanglar, diyorli, diyorni sevsanglar. Yana bitta narsani qo'shib o'tib ketay. Bu do'konimizdan yonida bizlar oyoq kiyim so'mkalar do'konimiz ham bor. U yerda diyor oyoq kiyimlar ham, diyor so'mkalar ham topsanglar bo'ladi. Birga moslab, look yaratib olsanglar bo'ladi. Buni qaranglar, muzdekkina pil-pillatib kiyib yurasizlar issiq kunlarda. Mamunisi ham bor ekan. Bular bahorda kelganini, yoz bo'yotgan bildirib turadigan voykamiz ekan. O'zini remellari bilan, shalvarlari bilan juda ham zo'r turadi kiyib olsanglar. Rasvetkalari bor o'rtajonli. E'tibor mana profillarga o'tib olsanglar, yana ham ko'proq vibrlarni kiyilgan holatdagi rasmlari, narxlari bilan obzor qilib borishadi. O'rtajonli shunaqa. Kelamiz. Xo'p, do'konda vibr juda katta. Kelasizlar, o'zingizlar xohlagan kiyimni topishingizlarga bizning ishonchimiz komil. Kiyib ko'rishga hamma sharoitlar bor. Kelib, kiyib ko'rib, bemalol oynalarda ko'rib, o'zingizlarga yoqqanini xarid qila olasizlar. Undan tashqari shunaqa muzdekkina bo'lgan, nafis qilib ishlangan duvoykalarimiz bor, yana o'rtajonli. Bular mana qaranglar, shunaqa jensi yubkalari bilan ekan. Va mamunimiz ham yubkali ekan, yenglari uzungina, yenglari uzun bo'lsa ham, hamma joy yopiq bo'lsa ham isib ketmaysizlar. Issiq kunlarda muzdekkina bo'lib kiyib yurasizlar. Va koreysk uslubda tikilgan, yaratilgan shunaqa dizayni chiroyli bo'lgan ko'ylaklarimizni ham topsanglar bo'ladi. Sizlarga savol. Buni narxi 230 mingmi yoki 330 mingmi? Kommentariyada yozib ketinglar. Yo'q, mana men aytaman. Bu o'zi 330 mingdan sotilgan. Hozirda skidga bo'lgani, to'g'rimi? 230 ming bo'lgan, to'g'rimi? Shunaqa. Nimasi ekan? Xolos, o'zingizlar topinglar unda, bilmadik biz. Yo'q. Bundan oldingi sotilgan kiyim 230 ming bo'lgan, o'shani yozib qo'ygan, to'g'rimi? O'shandan keyin bunga qo'yib qo'ygan. Buni narxi 330 ming so'm, lekin boshqa joylarda 450 mingmi? 480 ming sotiladi. Chunki sifati zo'rda, o'zimizdan ishlab chiqarishlar emas o'rtalar. Bishkekdan, Turkiyadan, Xitoydan yuklik keladi bu yerga. O'shaning uchun
narxiga 10 baravar arziydigan tovarlar va bizani o'ziga tortib turgan shunaqa oppoq asal shimimizga e'tibor qaratmasak bo'lmaydi. O'rtoqlik kiysa juda ham chiroyli bo'lib turadi. I buningcha o'rangan opa-singillarimiz ham bemalol do'konda rubashkalar bor, moslab olishsa bo'ladi. Mana oppoq-ku. Malina ranginimi yoki yashil ranginimi rubashkaga moslab olishsa, ham chiroyli look yaratgan bo'lasiz. O'rtoqlik undan tashqari yana xilma-xil rangdagi, uslubdagi shimlarimizni topasizlar. Qaranglar. Narxlari 150 mingdan boshlanadi, to'g'rimi? 150 mingdan boshlanadi shimlarimizning narxlari. Mana bu yerda xohlaysizlar shunaqa yirtiq shimlarni ham topsangizlar bo'ladi. Bu yerlardan havo kirib turadi, o'rtoqlar. Ikki tarafa tarafda brend yozuvlari tushirilgan variantlari ham bor. Va Golden Life'ga tashrif buyursanglar, 2-etajda o'zida Detski kiyim-kechak do'konimiz bor va ayollar uchun kiyim-kechak do'konimiz bor. Hozir shetda turibmiz. Yonida bo'lsa oyoq kiyim sumka do'konimiz bor. Kelaslar, oyoq kiyim sumkani ichida parfyumeriya qatorimiz ham bor. Kelib turib, hamma narsalar shetdan full variantda bitib ketadi. Eng asosiysi hamyonbop narxlarda, ya'ni cho'ntagingizga ancha foyda keltirgan bo'lasiz, kelsanglar. I o'rtoqlar, men bu ko'ngillar e'tiborimni tortish sababi rassi trendga chiqib, Instagramga kirsanglar, faqat oldimdan chiqayotgan ko'ngillardan biri. To'g'ri ko'rganda sal ko'zingizga g'alatiroq ko'rinish mumkin, chunki o'zimda ham shunaqa bo'lgan, lekin kelsanglar shunaqa yarashib turadi. Qanaqadir o'zingizni boshqacha obrazda ko'rgandek his qilasizlar-da. Men ham rassi bulardan kiyib olganman ham. Juda ham zo'r turadi kiygan, o'zining remellari ham bor bularni. I bagaji ko'ngillarimizda rasvetkalariga qarab, didilarga qarab, yosh opa-singillarimiz ham, yosh qator opa-singillarimiz ham chiroyli qilib kiyib olishsa bo'ladi. Bu yerda yana shunaqa bazaviy ko'ngillarimizni ham topsangizlar bo'ladi. Muzdekkina shunaqa ko'ngillarimiz bor. Ushbu videoga like bosinglar. Kommentariya, yo'q, davom etadi. O'rtasida aytib qo'y. Kommentariya yozinglar, ana ko'rsatayotgan tovarlarimiz narxiga arziydimi, arzimaydimi? Sizlarning fikrlaringiz biz uchun qiziq. Hammasini inobatga olamiz va profilimizga obuna bo'lib, profilimizga o'tsanglar, juda ko'p tovarlarning obzori narxlari bilan bor. Biz shu videoni tagida ham adminlarning dishkasini qoldiramiz. Dastavka dunyo bo'ylab. Agar pulni to'lasanglar, qalin kiyinib, Antarktidaga ham olib yuraveradi dastavchilar. To'g'ri, i o'rtoqlar, hozir Instagramga kirsanglar bizani yoki sizlarni hech kim tanimasligi mumkin, lekin men bu sarafanchiklarimiz zarrasi hit darajasiga yetdi va zvezdaga aylandi va biz ham sizlar uchun olib kelib qo'yganmiz. Sifati juda ham yaxshi. Ishlab chiqarish varianti emas, o'rtoqlar. Bishkekdan keltirilgan bo'lib. Maza qilib kiyasizlar, o'zingiz suvga kirib, g'alati bo'lib rangi uchib ketmaydi, juda ham zo'r. Undan tashqari ko'ynaklarimiz qatori boshlanib ketdi mana. Uzun, kalta, keng, tor har xil uslubdagi ko'ynaklarni arzon narxlarda topsangizlar bo'ladi. Mana bu ko'ynaklar shunaqa chiroyli, yoqalari ham qanaqadir antikvar qilib ishlangan-da. Kiysanglar yarashimli bo'lib turadi. Qizlarimiz olib kiysa asal bo'lib qoladi. Ranglari bor, hamma ranglari, qat nima deydi? Medaga tegmaydigan ranglarda-da, bejirim chiroyli ranglarda chiqazilgan. Mana bu ko'ynagimiz kecha kelibdi shekilli, chunki yo'q edi bularimiz, yangi kelibdi. Havo rangi ekan. Va mana bu ko'ynaklarimizdan ham kelgan, ranglari ham chiroyli, o'zi ham chiroyli. Buni uzun o'rangan opa-singillarimiz uchun ham kiysa bo'ladigan varianti sal boshroqda bor. Ko'ynaklar bir qator olib ko'rsatsangiz, qaysi biri yoqsa sizlarga screenshot qilib olib, adminlarimizga murojaat qilsangizlar, sizlarga tezlikda chiqazib berishadi. Va yana bitta narsa, do'konimiz lokatsiyasi juda qulay. Birinchi o'rinda 3-chi metro bekati. Hozirda Sergeli bekati bo'lgan. Bilasizlar, hozirgi kunda metroda yurish ham cho'ntakka foyda, ham vaqtdan foyda. Yo'llar juda probka, juda qulay. Kelsanglar, bepul stoyanka bor. Oldi tomonda ham, orqa tomonda ham va avtobuslar kanechkasi bor. Avtobuslarda ham juda ko'p o'tadi va metro ham bor. Mashinada kelsanglar ham sharoitlar bor. Golden Life da kardinka bor, Targ'ovoy sentrda bet. Xullas hamma narsa bor. 4-chi etajda ovqatlanish shoxobchasi, bolalar maydonchasi, pasta texnomark. Xullas kelaslar, texnika kerakmi? Nima kerak bo'lsa, hamma ishlar Golden Life da hal bo'lib